Salom hammaga, bilamizki hamma o'zining Instagram akkauntini yaratib, Instagramda o'zining rasmlari, videolarini qo'yib promote qiladi, ya'ni o'ziga ko'proq bo'lgan podpischik, ya'ni follower yig'ishga harakat qiladi. Bilamizki, ba'zi mashhur odamlarning Instagram profili verified bo'lmagan. O'zi verified nima degani deganingizda, bu degani haqiqatan ham Instagram ishlatuvchi user bo'lib ko'rinadigan odam deyiladi. Ya'ni buni qanaqa qilib olsak bo'ladi? Misol uchun, mana bu yerda ko'rib turganingizdek, bu verified qilinmagan, ya'ni bu Instagram useri, ya'ni Instagram istimolchisi deb hisoblanmaydi. Lekin buning 1 million follower podpischikka bo'lishi mumkin, lekin bu haqiqatan ham user, ya'ni Instagram user istimolchisi deyilmaydi va buning videolarini ko'pchilik o'g'irlaydi va ba'zi odamlar shunga o'xshagan Instagram profil uning nomidan ochadida o'ziga traffic follower yig'adi va haqiqiy istimolchi Instagramga follow qilmoqchi bo'lsa verified, ya'ni haqiqatan ham uning profilimi yo'qmi bilmaydi, chunki deganda u verified qilinmagan. Tasdiqlangan, ya'ni verified qilingan account qanaqa bo'ladi desangiz, ekranga qaraydigan bo'lsangiz, bu yerda sizlarga verified, ya'ni tasdiqlangan, aytmoqchi bo'lganim mana shu ko'k ptichka, ya'ni istimolchi tasdiqlangan account deyiladi. Agar sizda mana shu ptichka, ya'ni tasdiqlangan accountingiz bo'lsa, siz albatta o'zingizga podpischik trafik yig'ishingiz osonroq bo'ladi. Buning qonun qoidalari va qanday qilishlarini bugungi vlogimda men sizlar bilan ko'rsatib o'taman. Agar kimdirda savol tug'iladigan bo'lsa, siz albatta mening Instagram profilimga kirib savol yo'llashingiz mumkin va albatta bu javob qolmaydi va men o'ylaymanki, men sizlarga qo'ldan kelguncha xabarlar berib, ko'proq ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Unday bo'lsa, boshladik. Ko'rib turganingizda men Apple'dan foydalanyapman. Agar kimdirda Android telefoni bo'lsa, uni ham settingisi, ya'ni nastroykasi bir xil bo'ladi. Siz mening mana shu videomni ko'rib, o'zingiznikini bir xil qilib to'g'rilasangiz bo'ladi. Menikida inglizcha va siz o'zingiznikini ham inglizcha qilishingiz mumkin. Men hozircha inglizcha nastroykani ko'rsatib beraman sizlarga. Unday bo'lsa, settings tugmachasiga bosamiz. Va account tugmachasiga bosasiz. Va account tugmachasiga bosganingizdan keyin request verification degan tugmacha bor. Request verification tugmachasiga bosasiz. Ko'rib turganingizda username'ingizni qo'yish kerak. Mening username InfoSmartTech, sizning username'ingiz nima bo'lsa, siz ham o'shingiznikini qo'yishingiz kerak. Va full name deganda siz o'zingizning ism familiyangizni to'ldirib, known as degani, ya'ni o'zingizning username yoki nima nomlamoqchi bo'lsangiz, o'shani qo'yishingiz kerak. Keyin kategoriyasini tanlashingiz kerak. Nima kategoriya sizning Instagramingiz qaysi kategoriyada turibdi? Bloggermi, influencer yoki othermi? Agar bu kategoriyalar mana bu yerda bo'lmasa, siz albatta other deb tanlab boshqa aytmasligingiz mumkin. Lekin baribir agar siz tanlasangiz, mana shu kategoriyalardan bittasini tanlasangiz, bu siz o'zingizga foydaliroq, chunki siz haqingizda ma'lumotga ega bo'ladi Instagramdagilar. O'shaning uchun mana shu kategoriyadan birontasini tanlang. Agar azir qo'yadigan bo'lsangiz, ya'ni boshqa turdagi deb qo'ysangiz, ularga ma'lumot kam bo'ladi va sizning request, ya'ni sizning talablaringizni rad qilishi mumkin. Va tanlaganingizdan keyin, misol uchun men o'zimnikini qo'yay. O'zimniki hozir bu yerda bo'lmaydi. Misol uchun entertainment yoki blogger bo'lsangiz, blogger qo'yib qo'yishingiz mumkin. Keyin bu yerda choose file degan joy bor. Choose file ga kirasizda o'zingizning, ya'ni profilingizdagi, ya'ni o'zingizning galereyangizdagi rasmingiz bo'lsa, ya'ni qanaqa rasm, bu sizning pasportingiz bo'lishi kerak yo IDingiz bo'lishi kerak. Agar sizda ID bo'lmasa, albatta pasportingizni joylashtirishingiz kerak. Joylashtirganingizdan keyin send tugmachasiga bosasiz va albatta bunga 1-2 hafta vaqt oladi. Ular sizning requestingizni, ya'ni sizning talabingizni ko'rib chiqadi. Agar ularning qonun qoidasiga to'g'ri kelsa, va albatta sizning Instagramingizni verify qilib beradi va siz albatta, ya'ni istimolchi, ya'ni verified, ya'ni tasdiqlangan istimolchi bo'lib va trafik yig'ishingiz osonroq bo'ladi va sizda ptichka paydo bo'ladi o'zingizning Instagramingizda. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek tasdiqlangan Instagram istimolchi bo'lish yo'lini ko'rsatib berdim. Agar sizda mana shu tasdiqlangan istimolchi, ya'ni ko'k ptichka sizning Instagramingizda paydo bo'lsa, siz albatta o'zingizning trafikingizni yig'ib, podpischik yig'ishingiz mumkin, lekin bitta qonun qoidasidan xabardorman. Men ham shunga harakat qilyapman hozirgi kunda. Siz ashani bilingki, ularga 10 mingta podpischik kerak. Agar sizda 10 mingta podpischik bo'lsa, sizda albatta ko'p ptichka bo'ladi. Men bilamanki, ba'zi odamlarda 1 millionta podpischigi bor, lekin ularda mana shu ko'k ptichkasi yo'q, ya'ni
tasdiqlanmagan iste'molchi. Agar siz kimdirda 10000 ta podpischik bo'lsa, siz albatta shoshiling va buni qaytaring kerakligicha siz o'zingizga trafik yig'ib o'zingizga podpischik yig'ib olasiz degan umiddaman. Agar sizlarga video yoqib borayotgan bo'lsa, siz albatta subscribe qilib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosishni unutmang, chunki deganda siz eng so'nggi ma'lumotlarni mening YouTube kanalimdan olasiz. Unday bo'lsa, keyingi vlogda ko'rishguncha xayr.